Hurmatli yurttaşlar, agar sizlarda gaz bo'lsa, gazilarni bir ko'rib qo'yishlarini so'rayman. Buni uncha-uncha shopirlar bilmaydi. Mana shu o'g'irlikda gaz turadi, buni bir pastga yechdik. Va mana shu gaz balonni yemaslik uchun rezinka qo'yiladi. Rezinka bir yilda mana shunaqa holatga kelib qolar ekan. Mana shu holatga kelgandan keyin bu gaz balonni yeyishga o'tadi. Mana ko'rishlar mumkin, gaz balonni yeb tashlagan. Faqat soqqaga dokument qilmasan, gaz balonni ham bundoq ko'zdan kechirib qo'yinglar yurtdoshlar. Mana ahvol. Hayot uchun xavfli. Va Gulistonda qo'ydirganmiz, ikkita bo'lta qotirib berib olgan ekan. Ovoz chiqarib yurgani uchun ochib ko'rdik. Naryolarda bo'lib turibdi, lekin u gaz balonga qotirilmagan. Resovkaga qotirib qo'yishgan ekan.